Muşuk idi. Şerge aylansın. Tinçliyim mi? Gene hemen şaşıp çıkıp gittiler. Senge gapim bor degandin. Seni men bilan işin bo'lmasin. Seni chiroyim bilan meni nech pul ishim bor? Unda tashqariga chiqsak bo'larkanda. Men bolalarni tayyorlay. Jiyanlarni olib ketmaymiz. Sen uyimizni bekasi bo'lasan. Bolalarimni onasiga aylanasan. Hoziroq ko'chaga haydaydi bizni. Kechqurun keyin qayerga boramiz? Endi Dildor, bizni uyimizga tez-tez mehmonga kelib turadi. Biz oyim bilan ovqat qilayotgandik. Hozir ishdan chiqib uyga boraman dedilar. Sizlar meni qachon tushungansizlar o'zi? Xudo xohlasa iloji boricha harakat qilaman. Qanday gap bo'lsa ham, nima bo'lsa ham, aytdik, xo'pmi? Faqatgina tashqi qiyofamiz o'zgacha xolos. Nima deb o'ylaysiz? Dadam qayerda ekanlar? Dadangni qayerdaligini men bilmayman. Doim borliklaring uchun shukr qilaman. Aqli kirib qolarmikan deb ancha kutdim. Yana pulini to'lamadikmi? Dardli kunlar ko'rdi. Oh,
Nima qil yaptı? Tuk yaptı. Ya. Ey, nima qilganing bu? Nimaga to'kasan? Tomchiga zor bo'lamiz u buni biz. Nima qilganing? Undan ko'ra bizga bermaysanmi? Nimaga to'kasan? Ichamiz-ku. Senin ishin bor. O'zimni pulimga olganman buni. Xohlaganimni qilaman. Bu pulni bo'lsa menga ham ber. Ber. İltimos senden. Ber ozgina. Ozgina pul ber, qarash bor. Bergin. Bora. Toshingni ter. Boshqa joyga borib tilamchilik qil. Tilamchi deysanmi? Menga qarab 5000 ber, 6000mi, 7000. To'xta, shoshma, ey. Shoshma, ketib qolma, iltimos. Ukajon, bir 5000 ber. 5000 ber, qornim och. Jinni. Bersang-chi, ey, uka, shoshma, iltimos sendan. Bir 5000 so'm ber, iltimos. Ey, shoshma, uka, shoshmasa, nima, bo'l. 5000 ber. Pulim ularni dorasiga ketyapti. Otang bilan nima ishimiz bor? Bizaga desa o'lib ketmaydimi? Pul qani? Nafasingizni siqiling, unaqa demang, aka. To'g'risida, o'lsa tezroq pulimizni berasiz. Dori olmasdi. Pul. Qachon berasiz? Akalar, barchasini to'layman. Bunaqa foiz qo'yasizlar deb o'ylamagandim. Bo'lmasa pul olmasdim, aka. Ey, bunaqa gaplar bilan boshimni qotirma. Erkak bo'lish kerak uka, to'la olmasang et, o'ldirib yuboraylik seni. O'rta, balki shu chekalarga ko'mib ketarmiz, a? Gapir. Qachon berasiz? O'ldirib yuboraylikmi? Yo'q, akajon, iltimos kerak emas. Unday qilmanglar, to'layman. Menga qara. Ertagacha pulni bermasang, bizda yaxshilik kutma. Tushundingmi? Tushundingmi dedi. Ertagacha topgin. Qayerdan bo'lsa ham. Tinchlikmi? Sen kimsan? Nima qilyapsan bu yerda? Baqrayasan. Bugun abtingni yuganmidilaring? Yag'ir bo'lib ketibsanlar. O'zlaring chekda gap yotlab olib, o'zlaringdan bezor yasab oldilaringmi? Ha? Sen kimsan? Bilasanmi bizning kimligimizni? Makkilama. Peshenangga yozib qo'yibdi, terpilla deb. O'zingga ishonasanlarmi? Ha? Yo ishonmaysanlarmi? Biror narsa bo'ladigan bo'lsa, o'zlaringga o'xshagan akalaringni olib kelasanlar-ku. Bunaqa tilamchilik qilgandan ko'ra ishlasalaring bo'lmaydimi? Hoy, tushunmadim. Ko'p gapirma. Nima? Ko'p gapirsam nima qilasan? Yoki noto'g'ri gap gapiryapmanmi? To'g'risini gapiryapman-ku. Harom pul yegan uyalmaysanlarmi? Ishlalaring undan ko'ra. Nima? Bo'yning yaramaydimi? Pishirib qo'yibdimi bunaqa ifloslik qilgani? Meni sabri pichoqchi deyishadi. Yugurib ketayotgan odamning oyog'iga pichoq otaman. Nima? Duxlaring ichinga tushib ketdimi? Ha? Venalaring kesilsa yuraklaring bundan ham tez uradi. Surlaring betda. O'zingni bos, ey. Biz hozir qaytib kelamiz.
Vagon bo'lib kellaring. Qani? Sabri, hali ko'rishamiz. Gapingga javob berasan. Sal jinroq. Bo'ldi, yo'q tezroq. Yaxshimisiz? Opa. O. Sabri opam kelmadi-ku. O'tira olma. Sabri opin ozgina tentirab yuradi-yu, keyin qaytib keladi. Qayoqqa ham borardi? Qara, pomadam chiroyli ekanmi? Ha, yarashibdi. Opajon. Tashqariga chiqib, Sabri opani qidirib kelmaymizmi? Uni qidirish kerak-ku. Bizni ko'rib yana boshlaydi. Undan ko'ra uni o'zini kutamiz. O'zi keladi. Xo'p. Qara, qorni ochmadimi? Tuxum qo'rib beraymi senga? Yo'q, Sabri opam kelganda yeymiz. Mayli, xo'p. O'g'irchog'ingni cho'miltirib qo'ymaymizmi? Jonim. Rahmat sizga. Rahmatni katta xolangga ayt. Menga qara, sen halol odamsan, shunaqami? Dadang kasal. Ularga qaraysan. Dorisini oberasan. Bularchi? Bularni moldan farqi yo'q. Birovni hisobiga yashaydi. O'zlariga o'xshagan akalarining nomini sotib, tirikchilik qilishadi. Ularni taniysizmi? Yo'q, tanimayman. Menga qara, agar yoningga yana keladigan bo'lsa, qattiq gapir. Qo'lingga ilingan narsa bilan ur. Orqasiga qaramasdan qochadi. Qiynalib topgan pulingni birovga bermang. Bir musht bilan umuman odam o'lmaydi. Ularga musht tushirish kerak. Xo'p, aytganingizdek qilaman, aka. Men erkak emasman. Men qiz bolaman. Men Sabriyaman. Tushunyapsanmi? Men qiz bola bo'lib ularni haydadim. Sen erkaksan-u? Boshingni naqalarga egmagin. Jahlingdan tushdingmi? Yo'q, tushganim yo'q. Ertalab vaqtli turgan. Uy egasi kelar ekan. Bu uydan ketamiz. Oppa. Yana oyoq berib yurar ekanmizda. Ha. Nima qipti? Yuramiz, kerak bo'lsa. Men singlimni o'ylayapman. O'zimni o'ylayotganim yo'q. Menga qolsa ko'chada skameykada ham yotib yuraman. U nima qiladi? Singlimiz nima qiladi? Men ham shuni aytyapman-da. Menga qolsa umuman kelmasdim. Uzoqlarga surib yuborardim. O'zi meni ham senga ko'zim uchib turgani yo'q. Seni mehribonligingga zor emasman. Tushundingmi? Bora boshim og'ritmi? Bilganingni qil.
Qadrli jiyanlarim. Biz sizlarni ko'chaga aylantirishga ketyapmiz. Uyda zerikib qolmanglar dedik. Shuning uchun aqlli bola bo'lamiz. Xo'pmi? Xo'p, amaka. Qayerga boramiz? Bilmadim. Qayoqadir boramiz-da. Keyin mabodo ko'chada Zarina opalarni dugonasini ko'rib qolishimiz mumkin. Agar biror kim uchrab qolsa, o'sha Zarina opalarni dugonasi bo'ladi. Kim uchraydi? Endi kimdir uchrab qolsa deyman-da. Zarina aylanish bahonasida dugonasi bilan uchrashaman degandi. Tushunarlimi? Xo'p. Bolalarni miyasini zaharlamang. Nimalar deyapsan? Men to'g'risini aytayapman. Agar aytganimizni qilmasangiz, men bolalarga hammasini aytib beraman. Bitta narsani ushlab olsang, qo'yib yormas ekansan-da. Men shunaqaman. Qani ketdik. Ketdik. Shoshmanglar. Hozir taksi chaqiraman. Keladi. Shuncha maqtanguncha bitta mashina olsangiz bo'lmaydimi? Yaqinda mashina ham bo'ladi. Ko'ramiz. Qani ketdik. Dada, siz qanday inson ekanligingizni bilmayman. Kulishlaringiz qanaqa, yuzingiz qanaqa. Hammasi mavhum. Aynan mana shu mavhumlik meni o'zgartiryapti. Agar sizni ko'rganimda, sizni bilganimda, balki bunaqangi holatga tushmagan bo'larmidim. Bilmadim. Xudoyim, o'zing menga to'g'ri yo'l ko'rsat. O'zing to'g'ri yo'l ko'rsat. Unga hammasini aytsam ekan. Bilaman, meni kechirmaydi. Hech bo'lmasa, vijdonim kechirsa kerak. Dugonamni yonidan ketganingizdan beri gapirmadingiz. Nima endi men bilan gaplashmoqchi emasmisiz? Juda ham zo'r jahlingiz chiqadi-da. Juda ham qo'rqinchli. Bilasanmi? O'zimni zo'rg'a bosib turdim. O'sha dugonangga qarab, siz meni bo'lajak xotinimmisiz? Namacha puliga molu davlat ko'chmamasiz deb gapirmoqchi edim. O'z dugonangni oilasiga ko'z olaytirasanmi deb basharasiga aytmoqchi edim.
Balkim boshqa safar aytaman. Lekin aniq aytaman. Jinniroqmisiz? Nima deganingiz bu? Dildor qanaqasiga bizni oilamizni buzishi mumkin? Men qohir uni yoniga borgan. Men qo'ni tinch qo'ymayotgan. Agar Dildorga bir og'iz bo'lsam shu gapni aytadigan bo'lsangiz, sizdan rozi bo'lmayman. Tushundingizmi? Rozi emasman. Dugoningni deb janjal chiqarmagin. Seni oilamizni parchalayapsan. Qachon yaxshi gapirganingni eslolaysanmi? Oxirgi marta qachon bolalar bilan ovqatlanganingni yoki suhbatlashganingni eslolaysanmi? Yo'q. Eslolmaysan. Seni darding meni uylantirishdi. Siz uylansangiz, bolalarimni o'ylaganim shu-ku. Ularning kelajagi uchun harakat qilyapman-ku. Sen bolalarni yaxshi ko'rasan. Dugoningam senga o'xshab bolalarni yaxshi ko'radi deb o'ylaysanmi? Bitta farzand ko'rgandan keyin bolalaring burnini qonatadi. Tushunyapsanmi? Unaqa demang. Unaqa gaplarni gapirmang. Unaqa bo'lmaydi. Dildor bunaqa ish qilmaydi. Qolaversa bundan tashqari siz uni farzandli bo'lishiga yo'l qo'ymaysiz. Ana. Ana ko'rdingmi? Sen tanlagan yo'l xato. Tushunyapsanmi? Bu yo'lni o'z badali bor. Onasi? Senga nima bo'lyapti? Onasi? Hozir nima bo'ldi senga? Hozir suv olib kelaman. Qani? Anqaymi? Yur. Shoshmay, yaxshilab qarab oling. Bu yerni faqat kinolarda ko'rganman. Juda ham chiroyli joy ekan. Nima? Sizlarning sayyoralarda bunaqa joy yo'qmi? Hamma joyi g'ordan iboratmi? Kulmay. Poytaxtda tug'ilmagan bo'lsam ayt mendami? Undan ko'ra-chi, Sevarezga telefon qiling. Tezroq kelsin. Bog'chapa? Oh. Yuring naroda o'yinlar bor ekan, o'sha yerda o'ynaylik. Keyin o'ynaymiz. Hozir qiladigan ishimiz juda ham ko'p. Qanaqa ish? Qanaqa ish qilamiz? Bittasini kutyapmiz. Ko'raylik, gaplashaylik. Keyin esa maza qilib aylanamiz. Kim keladi bog'chapa? Balki bo'ldi qilarsan. Balki amakelani ham dugonasidir. Bo'ldi qilgin. Har baloni gapiraverma. Tezroq bo'linglar. Ishqilib mendan chiroyli bo'lmasin-da. Mayli, ketik bolalar. Hozir aylanamiz. Hozir, hozir. Mana, mana. Yaxshimsan? Yana ichasan? Yo'q, rahmat. Doktor mana shunday vaziyatlar uchun dori yozib bermaganmi-da? Yozgan. Boshqa dorilar orasida uyda qolib ketibdi. Nomi esingdami? Dorixonadan olib kelaman hozir. Kerak emas. Bo'ldi, qo'yavering. Yaxshiman. Kerak emas. Ancha yaxshiman. Ancha sotib ketdi. Ozgina. Shunchaki biroz havoga chimayapti. Shaharning havosi ham ifloslanib ketgani. Tog'ga boramizmi? Dachamizgami? Boraylik. U yer ham xuddi uyimizga o'xshab. Atrofi tor devor bilan o'ralgan. Havo yo'q. Boshqa joyga boramiz.
Kengroq, daraxtlari ko'p. O'rmon fojoylarga baramiz bo'ladimi? O'ylab ko'rishim kerak. Bilmasam. O'ylab ko'raman. Sen ertagacha o'yla. Rozi bo'lsang, ertaga yo'q ketishimiz mumkin. Xo'p? Xo'p. Xo'p, o'ylab ko'raman. Biror narsa yeymizmi? Mayli, yaxshi bo'lardi. Yurolisan? Nima? Darrov meni yaroqsizga chiqarib qo'ymang. Yuraman o'zim. Yur ketdik. Ehtiyot bo'l. Shoshma yur, xo'pmi? Suvni olaylik. Yaxshimisan? Yaxshiman. Sekin, sekin. O'tir o'g'il. Ehtiyot bo'l. Sekin. Mən, suyunu ol. Rahmat. Cho'ntaklaringda bir tiyin pulin yo'q, katta kechlaring yo'layma sallani. Hay iflaslar, agar vaqti kelmaganingda qochmoqchimidilaring hali? Qocholmaysan, qo'yvar qo'limma, qo'yvar deyapman senga. Voy, hozir militsiya chaqiraman, qarab turgin, hozir militsiya chaqiraman. To'xta, to'xta dedim. Ey, 5 kunlik pulimni ber deyapman, shoshma dedim senga. Hay iflas. Hali hammangni topaman, mana ko'rasanlar. Hali hammang javobini berasanlar. 5 kunlik dunyoda meni haqim yeb hech kim odam bo'lmagan hali. Basharingni tanib oldim seni. Hali 5 kunlik bo'lmay, 50 kunlik qilib olmasanmi? Hozir bo'lib qolasan. Erkak bo'lmay ol. Hali ayol kishi bo'lib, ayol kishiga qo'l ko'tardingmi? Qo'lgina esinsin seni. Ovqatdan keyin shirinlik yeyishni hech o'rgana olmadim. Yo'g'i. Men esa shirinlik bo'lmasa, ovqat yemayman. Nargis. Dadang haqida gapirib ber. Faqat noto'g'ri tushunma. Menga o'xshagan dadasi yo'qlarga ozgina bo'lsa ham tasavvur paydo bo'lgan bo'lardi. Siz dadangizni ko'rmaganmisiz? Ko'rganman, lekin juda ham kam ko'rganman. Men taniganimda dadam uyga kam kelardilar. Qisqasi, men dadamni hali ko'rmaganman. Shuning uchun ham yovuzroq ko'rinar ekansiz-da? Shunchalik ham qo'rqinchlimanmi? Chidasa bo'ladi. Bilasizmi, men onamdan ko'ra ko'proq dadamni yaxshi ko'raman. To'g'ri, bu onamni yomon ko'raman degani emas. Lekin dadam boshqachalarda menga yaqinroq tuyuladilar. Ha. O'zi bittagina qizman. Yolg'izgina farzand. Men tug'ilganimdan keyin doktorlar onamga boshqa farzand ko'ra olmaysiz degan ekan. Esimni tanibmanki, dadam meni erkalatadilar. Har doim yo'llarda olib yurardilar. Har kun ertalab birga yugurishga chiqamiz. Xullas, dadamni erkatoy qizlarman. Dadam ham jiddiy, ham xushchaqchaq insonlar. Juda ham yaxshilar. Xullas, meni dadam eng yaxshi dadalar. Deylik, hozirgi holatda dadang topilmasa, Xudo ko'rsatmasin, yoki ularga biror korxol bo'lgan bo'lsa-chi? A? Nima qilasan? Nimaga unaqa deysiz? Bunaqa gap gapirmang. To'g'ri. Yonidagi kim ekan? Niyatni yaxshi qilish kerak. Lekin tangani ham ikki tomoni bo'ladi. Yo'q. Menimcha yashamasam kerak. Tasavvur qila olmayman. Nargis.
Keçir meni. Nimaga keçirim soruyapsiz? Dadanchalik hayotinga quvonch olib kira olmasligi aniq. Qo'ysiz-chi? Sizning o'rningiz boshqa. Dadamning o'rni hammadan ham boshqa. Ularning o'rni hammadan baland turadi. Balki turarmiz. Mayli, ketdik. Yaxshi o'tirdik. Ketdik. Yura qol. Men senga aytdim, indima dedim. Sen qiz bir nima qilmasang, biror joying kamayib qoladi. Ey, o'zini ko'rdingmi? Odamni jahlini chiqarib, har xil gaplar gapiradi menga. Nima qilay? Chidab tura olmadim. Rostana militsiyaga aytsa nima qilamiz? Holimiz ne kechadi? Aytsa tursin. Qo'lidan hech narsa kelmaydi. Endi qayerga boramiz? Xavotirlanma, canım. Biror joy toparmiz. Ha? Kim bizga mana uyimiz? Kirib bemalol yashayla deydi. Ha? Zarina opamga telefon qilsak-chi? Ularning uylariga borardik. Eh, qaniydi. Zarina pen telefon raqamlarini o'zgartiribdilar. Boramaymiz. Afsuski uyiga ham boramaymiz. Ey, menga qara. Qani yuringlar-chi? Bo'larish bo'ldi. Aslida birorta bir eskiroq bino topsa yaxshi bo'lardi. Hech kim ishi ham bo'lmasdi. O'sha yerda o'zimizga sharoit qolib yashurardi-ya? Nima deysan? Nima? A biz molmizmi? Ko'chada unaqa yashaymiz. Qolaversa yonimizda yosh qizcha bor. Bilib turib gapiryapsanmi? Menga qara, o'zing yashagin kelsa, bemol yashayver. Biz unaqa yashamaymiz. A bo'pti. Bo'lmasa qayerga boramiz? Katta xolam uygami? Bizni katta xolamiz yo'q-ku. Ana. Intizor qiling, katta xolasi bor. Ortiqcha gaplarni yig'ishtir. Tushundingmi? Birorta kvartira topamiz hozir. Xo'p, kvartiraga bitimizni sotib pul beramizmi? Boshqa ilojimiz yo'q. Keyinroq beramiz deymiz, boshqa narsa deymiz, bir amallab joylashamiz. Ketik singlim. Mustafa, bo'ldi bunchalik sho'xlik qilmagin, xo'p. Nega o'ylar o'ynamayapmiz? O'ynaymiz. Ozgina sabr qiling. Ana va ahmoq amakilar qayerga yo'qoldi o'zi? Tez kelaman deb ketgandi. Opa, ana u tomonda amakim bir qiz bilan ketyapti. Qani, qaysi tomonda? O, ana, yuring boramiz. Chiroyliga o'xshaydi o'lgur. Chiroyli ko'rinadi. Qani yuringlar-chi? Yaxshi keldingmi? Hozir. Siz qaymoq juda shirin ekan-a. Menga yoqdi juda ham. Yana kelaylik. Qalaysizlar bolalar? Yaxshi aylandinglarmi? Tanishinglar bu qiz Sevara. Bu qiz sizga kim bo'ladi, amaki? Menga hech kim bo'lmaydi. Bog'chapa dugonasi bo'ladi. Bog'chapa? Sizni dugoningiz bo'lsa, bizarnikiga borsinlar. Yo'q, ey, nima qilasan? Uni ish ko'p, to'g'rimi Sevara? Yo'q, ey, bugun bo'shman. Agar istasangiz, sizlarnikida qolaman. Bizning ishimiz bor. Biz oilaviy restoranga bormoqchi edik. Men ismim Visola. Biz Zarina opamni juda yaxshi ko'ramiz.
Qani bolalar, biz birga aylanib kelamiz. Yurdik. Ay! Ay, mana sizga. Ha, shunaqa. Sadir. Oldimdan chiqishingni bilardim. Men sen uchun chiqqanim yo'q. Nima, unda yo'lni tomosha qilgani chiqdingmi? Sen bilan birga kelgan qiz kim bo'ladi? Nima ishing bor? Men sendan to'g'rilikcha so'radim. Men ham to'g'rilikcha aytdim. U meni yaqin insonim, sevganim bo'ladi. Qanaqasiga sevganing bo'ladi? O'sha kuni ukamni ko'rgani borganingda, o'sha qizning ahvolini ko'rmadingmi? U yonimda edi. Aytgancha, o'zi senga nimaga hisob berishim kerak? Yolg'on gapirganingdan keyin hisob berasan-da. Nima? Sevgan qizim haqida senga aytishim kerakmi-da? Oldingi do'stlik tugagan. Esimda. Uni esa sen tugatgansan. O'zing bunga majbur qilgansan. Dilbek, sen tomon oqayotgan ariq endi men tomon oqayapti. U ariqdan boshqa suv icha olmaysan. Ko'ramiz. Sen kafangado bo'lasan. Ehtiyot bo'l, Sadir. O'sha ariqdagi suv seni cho'ktiradi. Ichkariga kirganingda zaharinga ovqatlangan. Sobun. Tandir nimaligini bilasizmi? Albatta bilaman. Tandirdan non bilan somsa yopganman. O'tin yorishnichi. Boltadami? Ha, yorganman. Keyin akam bilan birga arra tortganmiz. Hozir ham bunaqa ishlarni qilib turaman. Ha, sigir sog'magansiz, to'g'rimi? Yo'q, har kim sog'aman. Bizning o'zimizning firmamiz bor. Men zamonaviy ko'ringanim bilan uy ishlari hammasi qo'limdan keladi. Uyda esa ovqatni faqat men qilaman. Kirni ham kir mashinada emas, qo'lda yuvaman. Baribir menchalik chaqqonmasiz menimcha. Balki sen menchalik chaqqon bo'lmasang kerak. İstesen yuguramiz. E'tiboringiz uchun har kuni sport bilan shug'ullanish uchun vaqt topaman. Har tomonlama yaxshi ekansiz-da. Ha, shunaqa desa ham bo'ladi. Buning ustiga institutda o'qiyman. Shuning uchun Ali meni tanlagan. U sizni tanlaganmi? Albatta. O'zi ko'chada ko'rib qolib ortimdan kelgan. Uyimni oldida esa umuman ketmagan. Bir kuni esa tonggacha darvozam oldidan ketmagan. Bechoraga rahmim kelgan. Rosa sovqatib ketgandi. Majbur bo'lganman uni oldiga chiqishga. Qarasam yaxshi yigitga o'xshaydi. Men ham yoqtirib qoldim. Demak, sevarkansiz-da. Ha, shunaqa desa ham bo'ladi. Men bolalarni yoniga boraman. Sevgili ziyoningizga jo'natib boraman. Birga muzqaymoq yeysizlar. Shunday qiling, xursand bo'lardim. Xo'p. Opajon, qornim ochib ketdi. Rosa ham ochib ketdi. Menga qara. Menga o'xshab sabrli bo'lsang-chi.